Assalomu alaykum, O'zbekiston. Sizlar uchun Uma Genus Factory o'z ijodini boshladi. Ketdik. Akalar, ko'rishlaring mumkin, ushbu apparatimiz soatiga 500 ta, 600 tagacha non yasab beradi, grammi 600 grammgacha bosadi. Buni ichida qo'shimchasiga bitta qolip, bitta chekchini qo'shib beramiz. Ushbu nonchi Uma degan apparatimiz soatiga 400-500 tagacha non yasab beradi. Grammi 500 grammgacha bosadi. Ko'rishlaring mumkin. Buni ham ichida, akalar, bonusiga bitta qolip, bitta chekchini qo'shib beramiz. Akalar, ko'rishlaring mumkin, bizda 6 ta metkali, ikkita silindrli, 1,5 kilogacha bosadigan yana bir apparatimiz. Buning narxi 1000 dollar, akalar, bitta qolip, bitta chekchi 1,5 kilogacha bosadi. Xo'p, ushbu yonida 3 ta silindrli patir nonlarni ham yasab beradigan, 800 grammdan 1 kilogacha yasaydigan 6 ta metkali non apparatimiz. Без kompressor, narxi 1000 dollar, ikkalasiniki ham ko'rishlaring mumkin, akalar. Har xil turdagi apparatlar sizlar uchun faqat Umada, esingizdan chiqarmang.